Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Sazan balig'ini tozalab, tirik holatda qancha kilo, tozalanganda qancha qolganini ko'rsatamiz. Hozir mana tarozini yoqamiz. Mana taroziga qo'yapmiz. Biz bu holatni 90 ming so'mdan o'g'il beramiz. 90 ming o'g'dayapmiz. 2 kilo 200 ekan balig'imiz. Endi shu balig'imizni tozalaymiz. Balig'imizni olamiz. Avval shu so'yib olamiz. Jabirasi tomonga pichoq sayladi. Mana balig'imiz svejiy. Mana shunday qilib tozalaymiz. Tangasini olamiz birinchi. Maxsus shunaqa pichoqlar qilib qo'yganmiz. Balig'imiz katta. Yog'siz baliq, sazan. Buni yog'ligini yeyish qiyin bo'ladi. Tangalarda ham mana shunaqa chachiraydi. Tozalash oson emas, mehnati qiyin emas, lekin o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Bu tomondan oldik. Videomiz cho'zilib qoladi, lekin manfaatli bo'ladi. Oxirigacha ko'rishinglarni tavsiya qilamiz. Bahonada tozalashni ham o'rganib olasizlar. Bilmaganlar. Bilganlar o'zimiz bilamiz deyish mumkin kommentariyga. Negativchilar. Negativ bo'ladi. Mayli. Negativchilar ham sog' salomat bo'lsin. Aktivni kuchaytirib berishadi negativchilar bizga. Mana tangasini yaxshilab tozalab olib, endi qonini yoramiz. Qonini yorayotganda ehtiyot bo'lasizlar. O'tni yolib ketib qolsa, baliqning ta'mi o'zgarib qoladi. Yana bitta gap. Svejiy baliq, yangi baliqni jabirasi qip-qizil bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Mana olib keling. Mana shunaqa qizil bo'ladi. Mana. Videoda ko'rindi degan umiddaman. Balig'imizni tozaladik, endi yuvamiz. Balig'ni yaxshilab ichini, tashini yuviladi. Mana. Endi taroziga qo'yamiz. 1 kiloyu 700 qoldi. Bu degan yarim kilo уже atxotiga chiqib ketdi. Ukalar yaqinlarga jo'natib qo'ying, like, podpiska bosib qo'yinglar. Kommentariyaga savol-javoblar bo'lsa yozinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.